özünü vazife koyan ben de, kundaki 100 metre Hılas Suresini okuyayım ben de. Muflis ben de bu konusu için. Ben de hakkı borluğu bahşi de kılamam. Yani de hemen toplamayayım ben de iyisini yemeyim. Şimdi sen umut kısam böyle değil mi? Yok, hak meselesi dua bile geçilmeydi. Olingan pulni qaytib berish kerak. Qaytib berishlik o'sha imkon qadar harakat qilib topib berish kerak. Topilmasa, shunaqa majburiyat bo'lib qoldi, topib bo'lmayapti. O'shanda ham o'sha odamlarning nomidan o'sha miqdordagi mablag'ni kambag'allarga berib yuborish kerak. Uni nomidan. Siz savob umid qilmaysiz unga, u birovi haqqi. O'sha nomidan sadaqot qilib berib yuborish kerakdi. Shunda umid qilinadi. Qiyomatda so'ralsa, faloncha kambag'alga berib yubordik, savob umidi senga berilgan. Savobni ko'rganda banda rozi bo'lar. Qiyomatda pul ishlamaydi-da, o'zi bitta savobga, bitta subhanallohga muhtoj bo'lib turadi odam. Demak, shunaqa qilsam bo'ladi. Ha, qilinar. Lekin o'shanda ham keyin yana topilib qolsa, egasi baribir to'lanadi. Aytaman.